Bilingki, siz o'zingizdan haftalar yoki kunlarni emas, yillarni o'g'irlayapsiz. Sport bilan shug'ullanish dushanbadan, kitob o'qish dushanbadan, til o'rganish dushanbadan, ozish dushanbadan, semirish dushanbadan. Agar hamma narsani dushanbadan boshlayotgan bo'lsangiz, bilingki, siz o'zingizdan haftalar yoki kunlarni emas, yillarni o'g'irlayapsiz. Va bu narsani nomi dangasalik emas, bu narsani nomi prokrastinatsiya. Prokrastinatsiya bu dangasalikni kuchli, kuchaytirilgan versiyasi, ya'ni dangasalik Pro Max. Qo'pol qilib aytganda, dangasalik bir narsani qilish xohlamayapman bo'lsa, prokrastinatsiya qilaman, lekin keyin bo'ladi. Bu narsani keyinga qoldirilgan hayot sindromi ham deb atashadi. Ya'ni siz doim kelajakda yashaysiz, doim keyin qilasiz, doim, har doim keyin, qachon. Buni oldini olish bir nechta usuli bor va man bilgan eng kuchli usullardan biri bu 5 sekund qoidasi. Har qanaqa ishni, misol uchun, shu videoni ko'rib o'tiribsizda, 5 sekund ichida boshlab ketishingiz kerak. Misol uchun, dars qilishingiz kerakmi? 1, 2, 3, 4, 5, o'rningizdan turib boshlab ketishingiz kerak. Boshida mayda ishlardan boshlaysiz, keyinchalik hattoki qiyin ishlarni ham birdaniga boshlaydigan bo'lib qolasiz.